So'nggi vaqtlarda noqonuniy yer savdosiga qarshi jiddiy kurash olib borilayotgan bo'lsa-da, lekin bu qing'ir ishlarning oxiri ko'rinmayapti. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida yashovchi 2 nafar yer sotuvchilari ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari tomonidan protsessual tartibda ushlangan. Tuman hokimligi zaxirasidagi 20 sotix yerni 180 million so'mga sotmoqchi bo'lgan ushbu shaxslar endilikda noqonuniy harakati uchun qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Hozir shu haqda. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Sharof Rashidov tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda tumanning Kuyobosh mahallasida yashovchi tadbirkor ayol hamda Qo'shko'prik mahallasida istiqomat qiluvchi 1996-yilda tug'ilgan yigit protsessual tartibda ushlandi. Aniqlanishicha ushbu fuqarolar o'zaro til biriktirishib, baxmallik 26 yoshli fuqaroga tumanning Kuyobosh mahallasi hududida joylashgan faoliyati tugatilgan fermer xo'jaligi hududi bo'lgan. Hozirda tuman hokimligi zaxirasiga qaytarilgan 5 gektar yer maydonining 20 sotixini 180 million so'mga sotishga kelishib, pullarni olgan vaqtda qo'lga olingan. Bundan tashqari yer sotuvchilari avval ham 5 gektar yerning 10 sotixini 33 million so'mga sotganligi, xaridor bugungi kunda ushbu yer maydonida qurilish ishlarini boshlab yuborganligi aniqlandi. Qisqasi, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yana bir yer sotuvi bilan bog'liq qonun buzilishi fosh etilib, holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.